Foydalanyapmiz. Mana ikkinchi o'g'limiz, rahmatli Murod akam o'g'illari Yasin, a? Yasin молодец, боец. 10-11 yoshda, 40 kiloda боец. Inshaalloh. Tamom. Qani, quchoqlashinglarchi, aka ukalar. Молодец. Man san o'g'limsan, chunki xudo rahmati, ya'ni mani akam bo'lganlar, yaqinim bo'lganlar, shu o'g'limga chempion bo'lasan deb перчатка berganlar, o'shandan beri duo olgancha перчатка olib chempion bo'lyapti, xo'pmi? Zo'r sportsmen bo'lgan, xo'p? Chempion. Do'st ekansizlar. Do'st ekansizlar ikkovling. Ikkovling do'st ekansizlar, aka uka ekansizlar. Молодец. Rahmatli akamni kichkina o'g'illari Yasin. Qaranglar, qanaqa katta bo'lib qoldi. Bu bizni snayperimiz. Молодец, chempion. Bu bizni blogerimiz.